Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Xorazm Xanka kanali. Hozir biza balxanaga keldik og'lar. Kirkiyapda joylashgan zo'r, arzon, zo'r balxanaga keldik og'lar. Bu yerni manzilga keladigan bo'lsak, Kirkiyapda joylashgan baqcha Xankadan kelaverish og'lar. O'ng yoningizda sentralniy bannisa joylashgan. Şu yerdan kirib ketaverishda o'ng yonda. Balıkların bakiyasına geladigan bo'lsak. Selamünaleyküm ortaklar, yaxshimisilar? Armanglar. Yine balıklarımız geldi Xudo xolasa. Kazaklıktan, Rozmet Gayiniki, Sisi Xişlikda 10 ming so'mdan qo'ydik yine. Yarım kilo 400 gram, 700 gram, 800 gram. Banda uçaklarımız var. 55 ming so'mligi var, 45 ming so'mligi var. Sazallarımız 47'den. Göğsülerimiz var 25'lik. Arayandan az balıklarımız var 2 kilo. Yarım kilolıkta 30 ming so'mdan koyduk. Zaharada geleversin. Oradan eski balıklar geldi. Hemmesi. Sırtı yaptırma balıkta.